Hamaga salom dostlar, Slablan Nodirbek. Demak, bugünkü mavzumuz oldingi videolardan ota farq qiladi. Oldingi mavzulardan ota farq qiladi. Demak, bugünkü mavzuyimiz odamlar nima deydi? Men biron bir ish qilsam, odamlar nima deydi? Yoki nima deb o'ylaydi? Yaqinda dostum telefon qilib qoldi. Dostum, men yaqinda to'y boshlab qo'ydim dedi. Va gap so'ngida shunaqa gaplarni gapirib o'tyapti. Dostum, men xolos o'ylanyapman-u. To'yimga Palon artistini chaqirdim va palon restoranda zakaz qilib qo'ydim va palon mashinada zaksim bo'lib o'tadi. Shu gaplarni gapirib o'tyapti. Lekin menda bitta muammo. Menda hozir to'y xarajatlariga yetarli mablag' bor, deyapti. Lekin men agar palon restoranda palon artistini chaqirsam, to'yni men yaxshi o'tkazaman, ya'ni o'zim o'ylagandek dabdabali qilib ota-onamni orzu-havasidagidek to'y qilib o'tkazaman u, deyapti. Lekin men to'ydan keyin qiynalib qolaman. To'ydan keyin mana mablag'im tugab qoladi, deyapti. Men aytayapman, lekin o'sha agar artistni restoranda o'zing orzu qilgan yoki kattaroq restoranda zakaz qilmasang, oddiyroq restoranda, oddiyroq mashinada zaksingni o'tkazsang, menimcha to'ydan keyin sen qiynalmasdan yashashing mumkin, deb aytdim. Lekin do'stim menga turib aytayaptiki, mayli, buni ham qilishim mumkin, bu variant ham yaxshi variant, deyapti. Lekin odamlar nima deydi bunga? Ko'ryapsizlarmi, hozirgi vaqtda jamiyatimiz, ya'ni biz odamlar nima deydi degan savol bilan yashayapmiz, ya'ni ish qilyapmiz. Misol uchun, mana yaqinda bir kursdoshim mashina sotib oldi. Kollejni bitirgandan keyin o'qishga kirdi va hozirda mashinasi bor. Misol uchun, men chet elda ishlayapman, lekin menda mashina yo'q. Endi odamlar nima deb o'ylaydi? Chet elda aslida men ishlayapman, lekin uni mashinasi bor. Odamlar nima deb o'ylaydi? Lekin men mashina olishga qiziqmayman, men o'zimda maqsadim tomon ketmoqdaman. Masalan, uchun men chet elda hozir ham ishlab, ham jurnalistika sohasi bo'yicha o'qiyapman. Buni ota-onam bilmaydi, lekin odamlar nima deb o'ylaydi? Agarda bizni uyimizga mehmonlar kelib qolishsa to'satdan, bizni uyimiz tartibsiz holatda. Endi bo'lsa kelgan mehmonlar nima deb o'ylaydi? Odamlar nima deb o'ylaydi? Mana shu fikrda yuramiz barchamiz. To'satdan mehmon kelib qolsa, odamlar nima deb o'ylaydi bizni xonamizni ko'rib, tartibsiz xonani ko'rib? Maktab davrida men kostyum bilan jinsi kiyib borardim. Ya'ni shimim jinsi edi. Mana ota-onam so'kardiki, bunaqa kiyinmaydi. Odamlar nima deb o'ylaydi? Maktabdagi talaba, domlalaring nima deb o'ylaydi? Deb tanbih berishardi. Misol uchun, men darsga maktab formasida borib, darsdan kelishda fizkultura formasida uyga qaytib kelardim. Ota-onam yana tanbih berardi. Nima uchun darslik formasida borib, fizkultura formasida uyga qaytib kelyapsan? Endi odamlar nima deb o'ylaydi? Yaqinda bir narsa qulog'imga chalinib qoldi. U ham do'stim, begona emas. Do'stim aytibdi, "Men anchadan beri dedi, bir qizni yaxshi ko'raman va yaqinda borib uylanaman. Lekin uydagilariga qizni uyiga men ota-onamni jo'natdim. Sovchilikka, xullas qiz o'qigan, oilasi yaxshi, deyapti, lekin ota-onam sovchilikka borganida qizni ota-onalari, ya'ni menga berishlikka qarshi. Sabab nima desam, men o'qimaganligim uchun ekan, deb javob beryapti. Keyin gaplari so'ngida shunaqa deb aytishibdi, o'qimagan o'g'lingizga qizimni bersam, odamlar, ya'ni men qarindosh urug'larimni yuziga qanday qarayman, degan gaplarni qilishibdi. Demak, ko'rinib turibdiki, hozirgi kunda 21-asrda biz qilayotgan ishlarimiz o'zimizga bog'liq emas, birovning fikri bilan, ya'ni atrofimizdagi insonlarning fikri bilan yuribmiz. Biron bir biznesni boshlamoqchimizmi? Odamlar nima deydi degan xulosaga to'xtalamiz. Mana endi o'zimga to'xtalsam, demak, men har safar sochimni yonga qarab tarab yurardim bir tarafga. Hozir esa yangi stilda, yangi imijda sochimni ikki tarafga tarab oldim. Menga qiziq emas odamlar nima deyishi, nima deb o'ylashi. Kim meni ko'rib turgan bo'lsa, demak, ularni o'ziga bog'liq meni qanday qabul qilishi. Yana bir narsa, men oldingi videolarimda ko'rgan bo'lsalaring yoki birinchi videolarimda men qo'limda soat bilan chiqardim. Soat to'qqan holatda. O'sha paytda menda shu narsa bor edi. Men sal o'zimni yaxshiroq ko'rsatsam, demak, meni o'ylashadiki, biron bir boyning o'g'li yoki biron bir kambag'al oiladan chiqmagan farzand deb tushunishardi. O'sha paytda menda shunaqa narsa bo'lgan. Hozir men keyingi videoroliklarimda men o'zimni borlig'imcha ko'rsataman. Menga qiziq emas odamlar nima deydi. Nima deb tushunadi? Demak, hozir qo'limda soat bilan chiqdim. Endi odamlar nima deb o'ylaydi? Nima deydi? Demak, ko'rinib turibdiki,
Siz agar o'zingizni biron-bir yaxshiroq ko'rsatsangiz, odamlar sizni yaxshi qabul qilishadi. Siz agar o'zingizni borlig'icha ko'rsatsangiz, salbiy fikrga borishadi. Shuning uchun menga soxtalik kerak emas. Men o'zimni borlig'imcha ko'rsatishga harakat qilaman. Bilaman, bunaqa tanish holatlar sizlarni hayotingizda ham bo'lib o'tgan, sizlarni hayotingizda ham ko'p uchragan. Keringlar endi mana fikrimni boshqacha variantini Mirshakar Fayzullayevdan, tajribali, aqlli insondan eshitsak. Tajribali, aqlli. Endi men tajribali, aqlli dedim. Odamlar nima deb o'ylaydi? Yaxshi videoni ko'ramiz. Hammaga assalomu alaykum. Hozir shuncha narsa tushuntirishdi. Muvaffaqiyatga erishish uchun nimalar qilish kerak? Nima qilsa odam o'zini sota oladi yaxshi ma'noda? Chunki har bir kadr bu tovar. Lekin hammasidan ham ko'ra bitta tomoni bor. Mana misol uchun til o'rganinglar deyshti. Qancha til o'rganganmiz? Hozir ingliz tilini hamma so'zlarini bilsa ham hech kim gapira olmasligi mumkin ko'pchiligi. Nimaga? Hozir ustimdan kuladi gapirsam. To'g'risi, hozir gapirsam kimdir ustimdan kuladi. Odamlar nima deydi? Odamlar nima deydi? Chunki biz uchun jamiyatning fikri juda ham muhim. Tug'ilganimizdan roddomdan limuzinda olib chiqishgan odamlar nima deydi deb? To'g'risi, keyin sunnat to'y qiladi, odamlar nima deydi deb, keyin boshqa to'y qiladi, odamlar nima deydi deb, keyin ertaga o'lgandan keyin ham osh beradi hammaga katta qilib, odamlar nima deydi deb. Keyin 40 kunda, 20 kunda, hayitda, yilda o'lgan o'lib ketdi, osh berib yuraveramiz bu yerda. Odamlar nima deydi deb. Va men aytmoqchi bo'lganim, aynan mana shu narsa, odamlar nima deydi? Odamlar nima deydi? Bu biz uchun juda ham muhim mavzu. Hech kim hozir o'rindan turib ayta olmaydi, menga farqi yo'q mana qanday odamlar nima deyishini deb. Chunki hozir turib bunaqa desa odamlar nima deydi, to'g'rimi? Bu har tomonlama bog'liq narsa. Odamlar nima deydi? Bu muammoni tagiga qaraydigan bo'lsak, hammasi bolaligimizga borib taqaladi. Chunki har doim bizni solishtirishgan kim bilandir. Har doim mana sinfdoshing sendan yaxshiroq o'qiydi. Mana sinfdoshing sendan yaxshi ko'proq kiyadi oyoq kiyimini, sen futbol o'ynab yirtib kelding. Har doim solishtirishgan va bir kun kelib biz o'zimizni jamiyat bilan solishtirishni boshlaymiz. Agar kimdir bizga tengi o'sgan, kimdir bizdan ko'ra omadliroq bo'lib ketadigan bo'lsa, biz o'zimiz ichimizdan yeyishni boshlaymiz. Nima uchun? Men undan balandroq uy qurishim kerak. O'zimdan yaxshiroq emas, undan yaxshiroq bo'lishim kerak va menga aytishdi, slide show bo'lish kerak deyshdi. To'g'risincha menga slide show shart emas edi. Men aytdim, hammada bo'lsa, demak menda ham bo'lishi kerak. Mana marhamat, slide show. Ikkinchi slide. Ha, birinchi slide. Birinchi slide. Hamma speakerlarda slide show bor, menda ham bo'lishi kerak. Agar jiddiroq o'ylashadigan bo'lsak, bu haqiqatan juda ham keng tarqalgan tushuncha. Hammada bor, menda ham bo'lishi kerak. Hammada mashina bor, menda ham bo'lishi kerak. Hammada uy bor, menda ham bo'lishi kerak. Yoki tor doirada oladigan bo'lsak, har kim o'zini sohasida, aytaylik, siz vrach bo'lsangiz, siz bilan birga o'qigan vrach Captiva'da yurishi mumkin, siz hali ham taksida yuribsiz va odam o'zini ichidan yeyishni boshlaydi. Odamlar nima deydi? Anu bilan birga o'qiganmiz, uni Captiva'si bor, men hali ham taksida yuribman. Lekin agar masalan ichiga yaxshiroq qaraydigan bo'lsak, siz bir kunda vrach bo'lib turib, o'nlab hayotlarni qutqarishingiz mumkin, anu odam prosta shunchaki qaysidir qizni labini to'g'rilab ishlagan bo'lishi mumkin. Ya'ni asl maqsadingiz sizni hayotlarni asrab qolish edi. Siz asl maqsadingizga erishyapsiz, lekin unda Captiva'si bor. Shunchaki odamlar nima deydi degan tushuncha bilan siz o'zingizni imkoniyatlaringizga, o'zingizni yutuqlaringizga o'zingiz shubhalanishni boshlaysiz. Nafaqat siz, ota-onangiz ham. Mana sen bilan o'qigan Captiva'si bor, sen hali ham taksida yuribsan, qanaqa do'xtirsan. Va siz o'zingizni asosiy maqsadingizga qarshi borib, siz ham ko'proq pul topadigan yo'lga o'tib ketib qolishingiz mumkin. Odamlar nima deydi degan narsadan qutulish uchun. Va bu juda ham katta tuzoqqa aylanib qolishi mumkin. Keyingi slayd. Bu ikkinchi slayd. Slayd shovlida grafik bo'lish kerak ekan. Men qanaqa grafik qilishni bilmadim. Lekin agar grafik bo'lmasa odamlar nima deydi, to'g'rimi? Ishlamayapti deydi. Shuning uchun bu grafikda ko'rishingiz mumkin. Bu grafikda ko'rishingiz mumkin 90-yilda tug'ilgan insonlar yil o'tishi bilan necha yoshga kirgani ko'rsatilgan. 95-yilda 5 yoshga kirgan. 2010-yilga borib mana 20 yoshga kirgan, 2020-yilda hozir 30 yoshga kirgan. Va olimlarimiz tadqiqotlari o'tkazish natijasida bir narsani ishonch bilan aytishimiz mumkin, 2025-yilga kirib 35 yoshga kiradi. Hayot shuni ko'rsatyapti. Bu deganiki, siz odamlarning gapiga e'tibor berasizmi? E'tibor bermaysizmi? Vaqtingiz o'tyapti. Siz balki bugun odamlar nima deydi deb inglizchani yodlab turib ham gaplashmasligingiz mumkin.
Yok ki koşu gayetişi bilip durup fakat duşta koşu gayetişken buluşuyuz mümkün. Çünkü duşta hamma talantlı. Adamlar ne dedi? Üstünden kulladı dedi. Lekin vakti ot yaptı. Siz bir gün gelip buldu en de şöyle etmen dediğinizde başkaları şöyle etken buluşu mümkün. Şunun için bu cüdeyen muhum joyu vakti ot yaptı. En kadirli narsa siz ki vakt. Koklayan narsa gelişiniz mümkün. Fakat vaktinizi kaytarıp olamıyorsunuz. Şu tamamı var. Kengi slide. Üçüncü slide. Keling odamlar nima deydini pulga chaqamiz. Men treninglarni ko'rdim, eng yaxshi joyi hamma pul haqida gapirgan joyi ekan. Menda ham shunaqa joy bo'lishi kerak. Odamlar nima deydi? Bizga nech pulga tushyapti? Odamlar nima deydi deb to'y qilamiz. Taqriban 20 ming dollar. O'rtacha hisobda. 5 kishi to'y qilamiz 1 yildan keyin 10 ming dollar, chunki to'yda niyat qilingan 1 yildan keyin 5 kishi to'y qilaylik deb. Keyin sunnat to'y qilamiz 15 ming dollar, tug'ruxona, aqiqa, muchal yana 10 ming dollar. O'rtacha hisobda. Aslida bundan ham ko'p. To'yma-to'y yuradigan odam sifatida aytaman, ishonaveringlar. 55 ming dollarga tushyapti. Va bundan keyin sizda bo'ldi emas. Endi siz boshlaysiz. Odamlar nima deydi deb farzandingizga to'y qilishni, farzandingiz farzandiga beshik to'y qilishni va bu bir-biriga ulanib ketaveradi. A odamlar gapirishdan to'xtamaydi. Lekin mana shu to'yingizga kelgan odamlarni ham 80% yur, ana uning to'yiga boraylik, bormasak odamlar nima deydi deb kelgan. Va bu haqiqatan pulga chaqqanda juda ham katta summaga aylanadi. Bu pulni agar vaqtga chaqadigan bo'lsangiz, bu pul o'zidan o'zi kelib qolmagan. Bo'lchaytsa, har bir inson bir umr to'y uchun ishlayapti. Shunchaki odamlar u haqida yomon o'ylamasin deb. U yomon yashasa yashasin, odamlar u haqida yomon o'ylamasin. Keyingi slayd. 4-chi slayd. Yana bitta grafik, bayram bugun. Bu grafikda to'yni dabdabalilik darajasi ikkala yoshni baxtiga munosabati ko'rsatilgan. Mana to'y qanchalik dabdabali o'tgan bo'lsa, baxtlilik darajasi. Men 5 marta chizdim, hech qanaqa mantiq yo'q grafikka o'xshashi uchun. Lekin baribir oxirida mantiq borga o'xshab qoldi. Yo'q, u mening xatoim. Aslida hech qanaqa mantiq yo'q. Hali men eshitmaganman, 100 ming dollar sarflab uylandi, baxtli shuning uchun degan joyini. Maksimum 2 yil ajrashmasdan yurishi mumkin. Shuncha pul sarflab qo'ydik, hech bo'lmasa ozgina yashaylik uyalganidan. Keyingi slayd. Keyingi slayd, 10-chi slayd. Chunki bu mening slayd shovim. Xohlagan nomerimni qo'yaman. Aytmoqchi bo'lganim, to'g'ri, hamma hozir 5-chi slaydni kutgan bo'lishi mumkin, lekin sizni mendan kutayotgan narsalaringiz bu sizning muammoingiz. To'g'risi, qanchalik achinarli eshitilmasin, qanchalik qo'pol eshitilmasin, mendan kutgan narsangiz bu sizning muammoingiz. Mani slaydchi, men hal qilaman keyingisi nechinchi bo'lishini. Va bu narsa sizni qanaqadir predsказуемый bo'lishingizga yo'l qo'ymaydi. Siz har doim kimnidir hayratda qoldirishingiz kerak. Keyingisi 5-chi bo'lishini hamma biladi. Siz keyingisi 5-chisini bersangiz, buni xohlagan boshqa odam ham berishi mumkin. Siz aynan sizligingizni nima isbotlaydi? Siz boshqacharoq bo'la olishingiz kerak. Odamlar nima deb o'ylashidan qat'iy nazar, odamlar haqingizda nima deb o'ylashi, odamlar haqingizda nima deb o'ylashi bu ularning muammosi. Keyingisi. Eng qayg'uli slayd. Ozgina qayg'uraylik. Demak, har yili 2016 yil ma'lumotlari, undan keyingi ma'lumotni hali topolganim yo'q. 1000 tadan 10 ta, ya'ni ro'y bergan 1000 ta o'limdan 10 tasi suitsidga to'g'ri kelyapti. Suitsid o'z joniga qasd qilish. O'z joniga qasd qilish keling 5%da bankrotstvo bilan bog'lash mumkindir. Qanaqadir moddiy yetishmovchiliklar va haqiqatdan nimadir bo'lgan. Lekin qolgan 95%da odamlar nima deydiga kelib taqaladi. Nimadir bo'lib qolgan, odamlar endi men haqimda nima deb o'ylaydi? Va bu narsa bolaligidan inson jamiyat fikriga yuqori baho bergani uchun. Ya'ni shunchaki sevishib yurishdi, sevgan qizni tashlab ketdi, endi men sinfdoshlarimning ko'ziga qanaqa qarayman? Qanchalik achinarli eshitilmasin, bu haqiqatdan shunaqa. Yoki biznes boshlab qo'ygan, ancha pulini tiqib qo'ygan, men biznes boshladim, biznes bankrot, endi men partnyorlarimning ko'ziga qanaqa qarayman? Aslini olib qaraganda bir soatlik muammo, bir soat. Agar shu inson shu qarorga kelishidan bir soat oldin yonida kimdir bo'lganda, balki bu natija bo'lmasdi, lekin bor. Va eng achinarlisi yoshlar orasida 15 yoshdan 29 yoshgacha. Men 30 yoshdaman. Yoshlar ittifoqining qoidasi bo'yicha ofitsialna men bugundan yosh emasman. Menga yosh oila kredit bermaydi. Demak,
15 yaşdan 29 yaşgacha inson uchun juda ham muhim bo'ladi tashqi muhitning fikri u haqidagi. Chunki 15-20 yoshgacha unga ota-onasi doim aytib kelgan, solishtirib kelgan. Kim bilandir, kim bilandir. Ana mana bunaqa bo'lyapti, bu bunaqa, sen qachon bo'lasan? Va mana shu narsa aynan u jamiyatdan boshqacharoq bo'lib qolgani uni o'zini hazm qilishiga, o'zini xarakterini qabul qilishiga yo'l qo'ymaydi. Va eng asosiy narsasi bu narsa ko'proq yoshlar bilan bog'liq. Erkak bo'l. Erkak bo'l, nima? Erkak bo'l degan narsaning o'zi ham bekorga erkak kattaroq tuzilmagan, hech qanaqa bu yoqda jinsiy kamsitish yo'q. Shunchaki erkak bo'lganim uchun erkakdan kattaroq tuzildim. Yo, aslini aytsam, bu ham juda ham g'amgin fakt. Suitsidlarning ko'p qismi erkak kishiga to'g'ri keladi. Katta protsenti erkaklar boshiga to'g'ri keladi. Suitsidlar sababi nima? Sababi erkak bo'l. Bolaligidan sen yig'lama o'g'il bolasan, bu ishni erkak kishi qilish kerak emas. Og'ramayapti erkak kishi, og'riq sezish kerak emas. Biz odammas, robot tarbiyalaymiz. To'g'risi, erkak kishi his qilishi mumkin emas. Lekin hissiyot, emotsiya yo'qolib ketmaydi hech qachon. U yig'iladi. Yig'iladi. Qiz bola xo'p bir yig'ladi, o'tib ketdi, lekin erkak kishi yig'lamaydi. Erkak kishi erkak, u stergen va bir kun kelib, afsuski o'sha stergen erkakni yo'q qilishi ham mumkin. Shuning uchun erkak bo'l. Umuman, erkak yoki ayol emas, menimcha odam tarbiyalashga harakat qilish kerak. Xususan, emotsiya bo'lishi bu normal holat. Agar emotsiya oshib ketadigan bo'lsa, erkak kishi yig'lashi ham bu normal holat. Emotsiyani chiqarish kerak. Va yana bitta aytmoqchi bo'lganim, jamiyat fikri qanchalik muhim bo'lmasin, qanchalik to'g'ri bo'lmasin, birorta odamning hayotidan ustun bo'lish kerak emas. Keyingisi. Tamom. Rahmat.